Oyxon, shunday jasorat qayerdan? Xuddi avvalgidek bizdan rahm shafqat so'ra. Aytganimizni qilib, indamay zarbaga chidab tur. Bu zarbaga qarab tura olmayman. Shelson bandasida ikkinchi o'rinda turadigan insonman-ku. Unga nima bo'lyapti? Qani ketdik. Nima, qaytdingmi? Tanamni o'zgartirishni bas qil. Sen o'lib bo'lgansan-ku. Ruhing tanamni tark etishi bilanoq men ham o'laman. Shuning uchun meni unutganda indamay ketaver. Seni hayotingni saqlab qoldim. Javobing shumi? Hammasi yomon bilaman. O'zim ham qanday tanangni tark etishni bilmay turibman. Sen xavotir olma. Qo'limdan kelganicha baholaringni ko'tarishga harakat qilaman. Juda ham yaxshi jangchiman. Xonja meni sen ustingdan kulishiga umuman yo'l qo'ymayman. Tanangga o'rganmaganim uchun hozir ahvolim shunday. Baholaringni umuman o'ylama. Seni o'rningga do'stlar topaman. Onangni ham o'zim himoya qilaman. Harakat qilsangiz ham hayotim o'zgarmaydi. Bari befoyda. Shunchaki kuzatib tur. Sonixondan kimdir pal paydo bo'lyapti. Hayotingni to'g'rilab bo'lganimdan so'ng qaytib kelishing mumkin bo'ladi. Bu tushmidi? Yura qol. Tibbiyot bo'limiga olib boraman. Arzimagan yeri uchun doktorga borishdan nima foyda? Doktorga emas, maktab shifokoriga. Undan tashqari hali ham qonayapti. Chinurson. Agar bu ahvolda sinfga qaytsang, hamma yana sendan qochib yuradi. Mayli, doktorga ketdik. Maktab shifokori ko'rinmayapti. Tashqariga chiqqan bo'lishi mumkin. Qani o'tir. Sinfchi, endi o'z xonamiz bor. O'z o'tirish joyimiz va sinf sardorini tanlaganimizdan so'ng ustoz o'qinglar deb chiqib ketdi. Xo'y, ularga qarshi imkoning ham yo'q edi. Nega Xonja menga qarshi keta boshlading? Tanam bunchalar sekin ekanligini kim bilibdi deb o'ylaysan? Oy, sekinroq. Bu kerak emas deb aytganding. Oy, qani tezlash. Bu surgan narsang juda ham g'ashni keltirar ekan. Meni yosh bolalar do'pposladi. Shuning uchun bu yerga tushib qoldim. Undan tashqari bu yara harbiy xizmatda arzimagan hisoblanadi. Sen ham harbiy xizmatda bo'lmagansan-ku? Harbiy xizmatdan ozod bo'lganimni qayerdan bilasan?
Yagona o'g'il ekanimni ko'plar bilmaydi. 3 oila o'g'li. Bu hazil. Hoy. Tabassumni qara. Nima? Aytmoqchimanki, nega kitob do'konida meni tanimaganga olding? Seni taniy olmagandim o'zim. Turmagingni o'zgartiribsan. Boshqa inson bo'lib qolgandek. Seni bunday tabassumingni bundan avval hech ham ko'rmagandim. Sen va men eng yaqin do'stlarmiz. Chva Segyon bilan do'stlashkim kelyapti. Lekin hech qachon buni imkoni bo'lmaydi. U aytgan o'sha Segyonmidi? O'z kundaligida u haqida yozganidan so'ng ular o'zaro do'st bo'lib olganmidi? La'natini dovdirab turishini qaranglar. Muhim narsalarni yozib yursang ularmiding? Aslida xotiramdan ayrildim. Nima? Avtohalokatga uchragandim. Boshim shikastlandi-da. Qanday qilib meni unutishing mumkin? Meni xonamda uxlagandek, birga o'qirdik, tayyorlanardik, sayohatga chiqardik. O'z ota-onamni, o'z ota-onangdek his qilishingni aytgandim. Demak, endi do'st ham, yaqin ham emasmiz. Oy, menimcha, barini unutib qo'yganman. Tanishganimdan xursandman do'stim. Do'stligimiz davomiy bo'ladi degan umiddaman. Hech qachon do'st bo'lmaganmiz. Sen menga tahdid qilganding. Nima qilishingni ko'rish uchun do'st bo'lganmiz deb aytdim. Yomg'irli kun yodingdami? Hammaga qanday inson ekanligingni fosh qilaman deb aytganding. Sonixon yiqilgan kunini aytyaptimi? Demak, o'sha kuni Segyon bilan uchrashganmikin-a? Sonixon men haqimda nima o'ylashini bilmadim-u, lekin u qanday inson ekanligini men juda ham yaxshi bilaman. U meni 2 yil davomida ortimdan kuzatib yurgan. Men Segyon bilan do'stlashish uchun u tomonga qarardim. Lekin Xon Jemin meni ta'qib qiluvchi degan mishmishlarni tarqatib yubordi. Hamma mendan qochishni boshladi. Maktabda hamma mendan qochib, barmog'i bilan ko'rsatardi. Ta'qib qilmagandim. Yo'q-e. Bundan xabaring bor ekanda. Xotiramdan ayrildim degan bahonani aytib, vaziyatdan chiqaman deb o'ylab o'tirma. Bo'ying, tana tuzilishing, hatto yuzing ham Sonixyonni g'irt o'zi. Boshqalarni alday olgan bo'lishingiz mumkin, lekin nutqing, tabassuming va ko'zlaring bari o'zgarib qolgandek. Xuddi boshqa odam bo'lib qolgandek. Bu ko'zlar u boshqalarning ichki olamini ko'ra olarkan. O'zi haqida hech nima aytib bermasa ham, boshqalarni seza olarkan. Asosiy muammo ham paydo bo'ldi. Segyon, sen Sonixyon emassan, shundaymi? Maktabga qaytgan bezori. Ikkinchi qism. Agar Ixyon bo'lmasam, unda kim ana? Uni egizagi yoki qardoshi. 2 tomchi suvdek unga o'xshaydigan bir odam. 2 tomchi suv. Ertaga o'qishni bas qilsang bo'lardi. Hayotda muhim biror nima bo'lgandan so'ng insonlar o'zgaradi. Inson zoti hech qachon o'zgarib qolmaydi. Inson zoti o'zgara oladi. Meni yoshimga yetsang, barini tushunib yetasan. Tengdoshmiz deb o'ylagandim. Tug'ilgan sanamni noto'g'ri belgilashgan. Yo Xudo.
Meni tabassumim, ko'zim, tana ko'rinishim, buni barini o'zgarib qolgani faqatgina seni o'y-xayoling bo'lib chiqishi mumkin, shundaymi? Bo'ldi, bas qil. Katta odamlarmiz. Bekorga bu gaplar bilan vaqtimni olib o'tirma. Yaxshilab o'qib, kollejga kirishing kerak. Odam bo'lgin, odam. Ixon ta'tilda sportga qatnashdimi deyman. Juda ham chiroyli gaplashishni boshlabdi. Oy, ko'rdingmi? Qanday qilib Ixon oyog'ingni tepish orqali sendan chiqa oldi. U meni tepdimi? Yo'q, men qoqilib ketgandim. Xuddi shunday bo'lishi mumkin emas-ku buni. Shunday. Hoy, o'ziga kelishi bilan avvalgi holiga qaytadi. Bundan xavotir olma. Seni joying ana u bo'sh turgan joy. Ikkinchi qator, ikkinchi joy. Jamil maktabdan ketib bo'ldi. Sumkasi ham yo'qolibdi. Sendan so'raganim yo'q. Yana tugab qoldi. Darsdan keyin o'quv qurollari do'koniga borishim kerak. Borasanmi? Ha, men ham. Xo'sh, biz bilan borasanmi? Albatta. Hoy qo'shni, mana bunga o'xshagan yangi qurol aslahalarni maxsus do'kondan sotib olasizmi? Agar o'quv qurollari do'konini aytayotgan bo'lsang, ha, u yerda hammasi bor. Shunday qurol aslaha sotib olish uchun sizlar bilan borsam maylimi? Hoy, unga nima bo'ldi? Aha, o'sha yerdan olsang bo'ladi. Bu nima? Biz o'tirsak bo'ladimi? Rostdanmi? Yo'q, xudo, mashinada ketamiz, qoyil. Xayrli kun, xayrli kun. Xayrli kun. Zo'rligini qara, ichi zo'r ekan. Hoy, menga qaranglar. Avval ovqatlanib olsak nima deysiz? Yaxshi ko'rgan restoraningiz qayerda? Nima? Nima? Voy. Men juda och qoldim. Xo'sh, nima buyurtma bersak ekan? Men tanlab bersam maylimi? Ha, mayli, ol. Xonim, Yaxshirog'ini aytadi deb umid qilaman. bizga bundan, mana bundan. Hoy, nega faqat salat buyurtma qilyapsan? Tok-poki buyurtma qilish kerak, tok-poki. Kechirasiz, xonim. Shunchaki sizlarga qimmat narsa olib bergim kelgandi. Kelinglar, unday bo'lsa, issiqqina qovurilgan lag'mon yeymiz. Undan keyin tok-poki aytsak bo'ladi. Menga achchiq juda ham yoqadi. Mazza qilib yeyman. Nimasini aytasan? Achchiq narsadan zo'ri yo'q-da. Voy, mazzada. Hoy, Ixon, sen nega yemayapsan? Meni qornim to'q. O'zingiz yeyishingiz mumkin. Nima, u parhez tutyaptimi? Balki tok-pokini yoqtirmasa? Hoy, qayerga ketyapsan? Ha, hojatga borib kelaman. Ha, mayli, boraver.
Keyingi safar kelsak mazza qilib yana to'k-po'k kiyimiz a. Oho, kerakli hamma narsani olibsan. Ruchkani ko'proq olishing kerak edi. O, nega ruchkalar buncha ko'p? Bu oddiy qizil siyoh emasmidi? Qasoskorlar qanday ruchkani ishlatishini bilasizmi? Xo'sh, qanaqa ekan? Qora penter. Yo xudo, Ixon, senga nima bo'ldi? Juda kulguli gaplar gapiryapsan. Juda. Rejalaringni yozib bo'ldingmi? Nega kelajakdagi kasbing haqida yozilmagan? Shunchaki hali buni o'ylab bo'lganim yo'q edi-da. Eshitishimcha, bitiruv sinfda ham bir qarorga kela olmasak, o'qituvchidan gap eshitarkanmiz. Yo'q, demak tezroq hal qilishim kerak ekan. Nega AS vaqtini yozmading? Tushunmadim. Aytgancha buni ham yozishim kerak. Buni nimaligini bilasanmi o'zi? Voy, salom bizni sinf sardori. Voy, bunga 1 yildan oshdi-ku. Meni bunday chaqirishni bas qiling. Axir baribir sinf sardori sen bo'lasan. Buni nima farqi bor? Xo'sh, bu nima degani? Meni tinch qo'ygisi kelmayapti, shundaymi? Bu 5-chi... Bu mustaqil tayyorlanish vaqti. U buni bilmasligi mumkinmi? Nega o'zi buni so'rading? To'g'ri. Buni aniq bilishi kerak. Lekin sizlarga bilmaydigandek ko'rinmayaptimi? Bu nima deganing albatta biladi-da. Bilmasligi mumkin emas. Aytgancha, Ixyon bilan nimani gaplashayotgandingiz? Biz kecha unga o'quv qurollari sotib olishda yordam berdik. Birga do'kon aylandik. Yo'q, Ixon odamzodni yomon ko'radi deb o'ylagandim. Taksida ketamiz deganimizda-chi? Qiz bolalar yolg'iz ketishi mumkin emas. Yo'q, rostdan hammasi joyida. O'tiring. Ota-onangiz xavotir olayotgan bo'lsa kerak. Men Ixonni odamovi deb o'ylagandim, lekin adashganga o'xshayman. Ha, kecha u o'zini haqiqiy erkakdek tutdi. To'g'ri, qo'shilaman. 진짜 이거 다른 색깔도 있는 다른 거보다 이게 훨씬 부드러워. Qoyilmaqom natija. Yo xudo, zo'r, ajoyib. Yo xudo, Sonixon. Birinchi kuningdanoq o'zgarib qolganingni bilgandim. Ta'tilda mashq qilganga o'xshaysan-a? Sochlaringni ham chiroyli qilib olganing menga yoqyapti. O'quvchilar yaxshi bo'lish sababi ustozlarni yaxshi ekanligida bo'ladi. Sizni bilmingiz va donoligingiz menga ham yoqyapti, ustoz. Meni dono nima? Qiyin so'zlarni aytishdan nima foyda? Demak, bari meni deb-a? Albatta, janob. Yo xudoyim. Xo'p, mayli. Qani o'tir. Xo'p bo'ladi, rahmat janob. Arzimaydi. Kengisi, Hyonmin. Qo'yvor deyapman senga jin ursin. Bu yerda nima qilyapsiz? Jin ursin qo'lim. Men seni chet elga yoki internatga jo'natmoqchiman. Bu gaping bilan meni hayotimni hal qilmoqchi bo'lyapsanmi? Avval ham bu haqida gaplashganmiz. O'qishga bekorchi vaqt sarflab nima qilasan? Nega? Bosh raisning buyrug'imi bu? Eng ahmoqona qaroridan biri bo'libdi. Nima? Xuddi shunday.
Yosh o'ynashni topib don olishib yuribdi-yu, lekin arzimagan narsaga katta e'tibor beryapti. Avval o'zingni achinarli holatda tutarding. Endi bunday qilmayapsanmi? O'yin qilmoqchimisan, a? Agar men jiddiyroq qarashni boshlasam, bundan afsuslanishing aniq. Seni katta qilgan insonga nonko'rlik qilishga qanday hadding sig'di? Tushunmadim. Sen katta qilganmisan? Raisni ayoli o'lim yoqasida deb eshitgandim. Ayoli o'ziga kelib, qonuniy joyiga kelib qolishidan o'lgidek qo'rqayotgan bo'lsan kerak-a? Agar shunday o'yinlar yoqayotgan bo'lsa, davom etishingiz mumkin. O'yin boshlangan ekan, raisni o'g'li o'yinini men ham davom ettiraman yoki jurnalistlarga qo'ng'iroq qilaymi? Menga qarang, qayerda bo'lishimni aynan o'zim hal qilaman. Siz emas. Agar yana bir marta seni maktabda ko'rsam, mana shu ahvol sen bilan birga bo'ladi. Tushunarlimi? Uni bunday yurishiga yo'l qo'ya olmayman. Bu yog'i sizni ishingiz. Yigitlarni o'zim tayyorlab qo'yaman. Nega aynan sen men bilan birga o'tiribsan-a? Ustozni o'zi birga o'tirishimiz kerakligini aytgandilar. Nima bo'ldi? Muammo bormi? Ustozmi? Yo'q, xudo, namuncha qiyin bular-a. Shunchaki tenglikdan foydalanish kerak. Sendan yordam so'raganim yo'q. Nima, meni eshitmayapsanmi? Agar alfa va beta x ga teng bo'lsa, x ni o'zaro bog'lab turgan bo'ladi. Agar ular o'zaro kesishsa, alfa beta k ayru 3. Bu degani k 8 emas, 10 ga teng degani. Tushunarlimi? Aytgancha, haqiqiy isming nima o'zi? Voy la'nati ilon. Aynan shuning uchun meni bu yerga chaqirgan ekanda. Sonixon. Bu safar o'xshamadi. Nima o'xshamabdi? Ismim Sonixon. Shunday bo'lgan shunday qoladi. To'ppa to'g'ri. Haqiqiy Ixon hech qachon menga bunday qaramagan bo'lardi. Oyxon, kasb tanlash xonasiga borishing kerak. Biror muammo bo'lsa, meni yonimga kelib yordam so'rashing mumkin. U yerda esa senga omad tilayman. Seni kutaman. Uni o'ldirsammikin, a? Hech kimga nega Sonixon o'zgarib qolgani umuman qiziq bo'layotgani yo'q. Nega Segon iflos menga yopishib oldi unda? Menga tahdid qilganding. Meni yonimga yomg'ir yog'ganida kelib, asl basharangni hammaga fosh qilaman deganding. Afsuski unda nima bo'lganini ham so'ray olmayman. Eshityapsanmi? Adinxpetdan yangi energetik ichimlik. Demak, bu kecha faqat bitta g'alaba bilan cheklanishingiz shart emas. Siz Adinxpet Bookmakerlik kompaniyasida har qanday o'yinga pul tikishingiz mumkin. Masalan, Dota 2, CS2, League of Legends va boshqalar. Ulkan g'alabalar, tezkor to'lovlar. Ishonchli Bookmaker. Hoy, eshityapman. Iltimos davom eting. O'tgan yilgacha baholaring yomon emas.
Agar shu ruhda davom etaversang, Seul universitetiga muammosiz kira olasan. Nega qaysi yo'nalishga kirishingni yozmagansan? Shunchaki hozirgi yoshlar nimaga qiziqishini bilmayman-da. Sen boshqalar nima qilsa shu ishni qila olmaysan. O'z kasbingni tanlashing juda muhim. Buning uchun senga bitta o'qituvchi biriktiriladi, seni kuzatib boradi. Ha. Shuni o'ylab ko'raman. Menimcha boshqa muammo ko'rmayapman. Lekin 1 va 2 kursdagi o'qituvching darslarni yaxshi o'zlashtirmaydi. Sust o'quvchi Buni degandi. bari meni uyatchan bo'lganim uchun menimcha Bu ishni shu sababdan qilgan deb o'ylamayman. Mayli, ketishing mumkin. Kelayotgan imtihonlarda senga faqat omad tilayman. Lekin alohida vaqt ajratda qaysi yo'nalishga topshirishing va qaysi kollejga kirishingni yaxshilab o'ylab ol. mayli. U bilan o'xshash joyimizni topa olmayapman. Hatto orzusi ham noma'lum. Biror narsa qoldirib ketsang bo'lmasmidi? Harakat qilsangiz ham hayotim o'zgarmaydi. Bulardan umuman foyda yo'q. Jang qilaman degandim-u, meni do'pposlashdi. Atrofdagilar esa mendan qochib yuribdi. Yana Li Migyon va Chve Segyon bor. Hech nima qo'limdan kelmayapti. Yashirin sonni aniqlash kerak. Biror muammo bo'lsa, menga murojaat qilaver. O'zim yordam beraman. Simiz keldi. Mana buni yechishga yordam ber. Simiz keldi. Katta rahmat bolakay. Xayrli tun. Sony Xondek o'zingni ko'rsatmoqchi bo'lyapsan-u, bunga umuman harakat qilmayapsan. Menga yordam bera olasanmi? Yordam bera olishingni bilaman. Yo'q. Unda asl basharangni barchaga fosh qilaman. Tushunmadim, bu yana nima bo'ldi? Buni bari yolg'on. O'sha kuni Yo xudo qanday zo'r. Yo xudo. Qani? Namicha semirib ketding? Har kuni soju ichaverib shu ahvol bo'ldi. Voy bolalar. Yo xudo. Ay, uni urishib o'tirma. Ay, mishqi.
Bizga gapirdingmi? Kimni bola deyapsan? O'zingga qarasang bo'lardi. Bu mishqiga bir qaranglar. Yoki ichaklaringni o'yib olib kelma. Bo'ldi. Yaqinlashma. Nima qilyapti? Do'su bandasi, bu yangi bandami? Buni qayerdan bilasan? Qo'pollik qilishga qanday hadding sig'di? Bo'ldi. Chelson bandasida ikkinchi raqamli odamman. Kim Dekpal? Nima? Avvallari faqatgina sanduq va rotari bandalari bo'lardi. Endi Do'su degan banda paydo bo'libdi. Juda ham qiyin bo'lsa kerak-a? Shunday. Shu kunlari yarim pulimizni ham yig'a olmadik. Yosh bolasan-ku, o'zingni ikkinchi raqamli deyishga qanday hadding sig'di? Agar bu yo'nalishda kelajak bo'lishini istasangiz, qonun qoidalarga rioya qilish kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Voy, ahvoling qalay? Kuningiz yaxshi o'tsin, janob. Hozir nima bo'ldi? Hoy, gangster bo'lmoqchimisiz? Yo'qol. Hoy, mishqi, qani bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. O'zlaringcha gangstersanlar-a? Bular gangster bo'laman deb kelishibdi. Yaxshimisiz? Qo'shni bolalar bu. Yaxshi bolalar. Ularni o'zingiz bilan birga olinglar. Lekin janob, Dokpalning o'limidan keyin Chelson bandasida ikkinchi raqamli inson kim bo'ladi endi? Dokpalni o'g'li bormidi? Ha, to'g'ri. Dokpalni ko'p ayollari bo'lgan, birortasidan bolali bo'lgan bo'lishi mumkin. Dokpalning ayoli yo'q edi. Yaxshimisiz janob? Yaxshimisiz janob? Lekin hozirgina bir yigitcha kelgandi. O'zini Dekpalman deb ancha qo'rqinchli gaplar bizga aytdi. Ha, to'g'ri. Hoziroq borib uni olib kelinglar. Chelson bandasi hozir tarqalgan bo'lsa ham, lekin aynan Chelson bizni asosimiz hisoblanadi. Agar Dekpal tirik bo'lganida, bizni rahbar bo'lgan bo'lardi. U bilan bog'liq har narsa o'zichalik qolishi kerak. Katta rahmat janob. Yaxshi boring janob. Senlar ishga borlaring. Bu yerda turma. Yo xudo, yoshlaring nechida? 19 da. Yo'q, yosh ko'rinarkansan. Ixon, do'sting keldi. Qayerda yashashimni qayerdan bilding? Maktabda hammasi yozilgan-ku. Ustoz xonasida. Yaxshi o'quvchilar u yerga kirib, ma'lumotni o'qib chiqishlari mumkin. Hech kimga bu g'alati ko'rinmaydi. Nima qilyapsan bu yerda? Senga yordam bergani keldim. Darsimni o'zim qila olaman. Bu yerdan ket. Yaqinda imtihon bo'ladi. Qo'lingdan kelarmikin? Savollar bo'lishi aniq. Yo xudoyim xonim, o'zingizga keling endi. Yana boshlandi. Yuqoriga ko'tarilib tur. Birinchi xona meniki. Boshqalarga kirma. Yo xudo. Nima qilyapsan? Xonamni tintuv qilish uchun shuncha yo'lni bosib kelganmiding? Sonixonni bu yerga qamab qo'ygan deb o'ylayotgan bo'lsan kerak-a? Sonixon qayerda? Inson tanasidagi kalamush afsonasini eshitganmisan? Afsonada soxta inson va inson o'zaro jang olib borishgan. Haqiqat shundaki, Sonixonni yeb qo'ygan kalamushman.
Oy, senga nima bo'ldi? O'tmishda bo'lgan ishlarni unut. O'tmishdagi? Mayli. O'tmishdagi senga, lekin aytadigan gapim bor. Haqiqiy senga. Menga aytishing mumkin. Maktabda mazza qilyapsanmi? Boshqa insonning hayotini o'g'irlash yoqyaptimi? Yordam bermasang, uyingga ket. Bu gaplarga umuman vaqtim yo'q. Haqiqiy Sonixon bo'lsang, buni isbotla. Sonixonga nima qilding? O'ldirdingmi? Nega Sonixonga bunchalar yopishib olgansan? O'sha kuni men eslay olmagan kunim nimadir bo'lgan, shundaymi? Unga nima qilgansan o'zi? Shunchaki barcha narsa uniki. Boshqalarni aldashga harakat qilayotgani yoqmayapti. Inson bolasi yo'qolib qolsa ham hech kim sezmasligini isbotlab beryapsan. Bunga qarab turgim kelmayapti. Unda oldinroq uni izlashing kerak edi. Yuqoridan o'zini uloqtirishidan avval. Uloqtirdi? O'sha kuni sen bilan uchrashgan kuni. Unda unga nima bo'ldi? Qo'yvor meni. Xonim, unday qilmang. Qo'yvor dedim. Nega ko'chada ichishimga xalaqit beryapsan? Xonim, iltimos tinchlaning. Qo'yvor meni dedim. Meni ichkilikdan mahrum qilishni unga sen aytgansan-a? Sen ham xuddi otangga o'xshab meni qiynamoqchimisan? Yo xudo, u seni har kuni uradi. Spirtli ichimlikdan ham yaxshiroq boshqa narsalar bor. Men ichkiliksiz jinni bo'lib qolaman. Hammasini unutishim uchun ichishim kerak. Nega buni qilishimga qo'yib bermaysan? Nega? Nega meni yashashimga xalaqit beryapsan? Agar sen bo'lmaganingda edi, tinchgina yashardim. Sen bo'lmaganingda mashhur aktrisa bo'lardim. Sensiz baxtli yashagan bo'lardim. Hali ham kech bo'lgani yo'q. Qaytib borishingiz mumkin. Siz hamon baxtli bo'lishingiz mumkin. Kiyinib chiqqanimdan keyin bu yerdan ketamiz. Uyingga olib borib qo'yaman. Oy, Segun. Ha? Nima bo'ldi?
Kel toza havoda biroz nafas olamiz. Tinchlanish uchun maktab o'quvchilari odatda biror o'yin o'ynagani yoki kinoga tushishardi, yoki karaokega borib baqirib qo'shiq kuylashardi. Lekin sen emas-a? Lekin men kel avval musiqa eshitamiz. Suhbat esa keyin bo'laveradi. Nega bunchalar harakat qilyapsan? Jamina va Ixonni onasi haqida gapiryapman. Barchasiga e'tibor bermay yashashing mumkin-ku. Agar hech nima qilmasak, yomon odamlar qudratli bo'lib boraveradi. Olam esa chirishni davom etadi. Lekin bir o'zing olamni yaxshi qila olmaysan. Xuddi shunday, lekin hech bo'lmasam harakat qilib ko'rishim mumkin-ku. Sen ulg'ayib, ota bo'lganingda farzandlaringga yaxshi olam qoldirging kelmayaptimi? Ota bo'lganda? Bilmasam. Respect from one expect. Respect from one expect. Respect. From one expect. Respect. Respect from one expect. Respect from one expect. Respect from one expect. Respect. Respect. Meni yoshimga yetsang barini tushunasan. Qanchalar harakat qilmasang ham, butun dunyo senga qarshi ketayotgandek tuyuladi. Va taslim bo'lish kerak emasligini tushunib yetasan. O'zi yoshing nechida seni? Sendan katta ekanligim aniq. Bu joyni qanday topding? Ko'p kelib turasanmi? Ha, odatda ranjiganimda shu yerga kelib turaman. Kech bo'lib ketganini bilmagandim. Do'stimni yonidaman. Kechki vaqt kelmaguncha uyda bo'lishga va'da beraman. Dadam qo'ng'iroq qildi. Musiqa eshitgani keldim desam, jahli chiqqan bo'lardi. Ota-onang uchun yosh bolasan-u, lekin onging kattalarnikiga o'xshab bo'libdi. Qani ketdik. Kel, suhbatni davom ettiramiz. Ixonga nima bo'ldi o'zi? O'ldimi? Berkitib olgan sochingni xavfsiz joyga qo'ydingmi? Tekshirib ko'rishing mumkin. Insonmanmi yoki kalamush, buni tekshirib ko'r. Agar istasang, kerakli hujjatlarni o'zim berishim mumkin. Rostdan ham buni bas qilishing kerak. Jaminni, uydagi muammolarni hammasini hozir hal qilishim kerak bo'lgan ishlarim shundoq ham ko'p. Bu ro'yxatga qo'shilib o'tirma. Maylimi?
Qaysi do'sting? Maktabdan uzoq joylashgan, shahar markazida yashaydigan do'sting bormi? Telefoningga kuzatuv dasturi o'rnatilgan. Shunday yolg'on gapirganingda qayerda ekanligingni bilishimiz uchun. Seni yolg'on gapirishga nima majbur qildi? Do'stim bilan musiqa eshitgani zalga borgandik. Yolg'on gapirmayapman. Qaysi do'sting bilan? Sonixon. U meni sinfdoshim. U yaxshi bolami? U tinim bilmay o'qiydi. Sen prokuror farzandisan. Sen meni farzandimsan. Ha. Bilaman. Mayli. Hech qachon endi yolg'on gapirma. Xo'p bo'ladi. Qara! Qani qara! Yomon bo'lganing uchun mana shunday voqea bo'ldi. Oy. Ertalabdan tomoshani nima keragi bor? Dars tugagandan so'ng uchrashib gaplashib olamiz. Buni qarang-ku. Oyxon. Shu kunlarda juda ham haddingdan oshyapsan. O'zingga kelishingga yordam berishimiz mumkin agar istasang. Qani ko'rasanmi? Oy, uni ta'qib qilgan deb eshitgandim. Oy, ko'ryapsanmi? Mana bunga qara. Oy, Ixon, qara. Kameraga qara, Ixon. Mana bularni ham ol. Chanqagan bo'lsang kerak. Endi kimni ta'qib qilmoqchisan? Xo'sh, qalay? Uni yuziga qaranglar. Xuddi boshqa odamni ko'rayotgandek. Juda ham zo'r, shundaymi? La'nati! Bo'ri bilan la'nati! Do'stlashgan inson o'rnak bo'lar. Bo'ri bilan do'stlashgan inson undan o'rnak oladi. Boshqa bolalar ham senlarga o'xshab qolishidan xavotir olyapman. Hayvon! Oy. O'tgan galgi yetarli bo'lmadimi? Bu safar kimni qo'lidan kelishini ko'ramiz. Dars boshlanishiga oz qoldi. Qani tezroq bo'l. Yosh bolani do'pposlagan deb o'ylamasliklari uchun o'zingiz boshlanglar. Oy, tushunmadim nima? Oy, ahvoling yaxshimi?
Nima bo'ldi? Senga aytgandim, qo'llaringni kiyimimga tekkizib o'tirma. Ha, aytganchi, seni urganim yo'q. Bu refleks deyiladi. Nega turibsiz? Qani adabini bering. Aralashma. Mana shunisi Sonixonga o'xshab turibdi. Zarbang yaxshi ekan bolakay. Hozir nima bo'ldi tushunmadim. Yo xudo, oshqovoqni o'zi ekan bu. Senga aytgandim, avtohalokatdan keyin miyam chayqalgandi. Hayotda muhim voqea bo'lganidan so'ng inson zoti o'zgaradi. Yana nimasi? Juda ham ko'p gapirar ekansan. Voy, la'natda! Kelinglar shu yerda bas qilamiz. Ehyon bilan uchrashishingiz uchun bu yagona chorangiz. Bu yana nimasi? Sen gangstermisan? Xo'sh, qayerdan bilding? Chelson bandasida ikkinchi bo'lib turuvchi Kindik Balman. 재민아, 한 번만 더 내보낼 테면 흙냄새 맡을 줄 알아. 알겠냐? 유전자 검사용 서류도 좀 준비해줘. 물어보지도 않았는데 알려줄 땐 다 이유가 있지. 해, 공부. 서울대까지는 기대 안 해서. 그리고 아까 그 말 지켜. 뭐든 들어준다는 말. 파인애플 알레르기가 있어가지고 파인애플 조그만한 조각이라도 먹으면 기도가 막혀서 죽을 뻔했대. 너 이거 먹어도 되는 거야? 왜? 이것도 네가 먹고 싶냐? 야, 씨. I get it.